Assalomu alaykum hurmatli dasturchilar. Django kursining 2-darsiga xush kelibsiz. Bu darsda sizlar bilan ko'p uchraydigan xatoliklar bilan tanishib o'tamiz va har bittasini yechimini ko'rib o'tamiz. Sababi, birinchi boshlayotgan paytingizda shu xatoliklarga duch kelib qolasiz, ko'p vaqtingiz o'tib qoladi. Mana shuni oldini olish uchun shu xatoliklarni yechimi bilan tanishib o'tamiz. Demak, birinchisi pip is not recognized degan xatolik chiqadi. Bu nima degani? O'zi is not recognized degan tanimayapti degani. Pipni tanimayapti degani. Ya'ni u o'rnatilmagan bo'lsa, ya'ni pip Pythonni o'rnatayotgan paytingizda birga o'rnatiladigan narsa. Bu paketlarni o'rnatib beradigan instrument shunaqa. Python bilan birga o'rnatiladi. Ya'ni siz agar Pythonni o'rnatmagan bo'lsangiz, shu xatolik chiqadi. Yoki bo'lmasam noto'g'ri o'rnatgan bo'lsangiz, shu xatolik chiqadi. Ya'ni noto'g'ri o'rnatgan degani o'rnatayotgan paytingizda mana bu past degan joyga belgi qo'yib ketish kerak. Mana shu esingizdan chiqib ketgan bo'lishi mumkin. Mana hozir terminalni yoqib, mana shu komandani teramiz. Mana pip install Django, ya'ni biz Django o'rnatmoqchimiz bu buyruq bilan, lekin bizga xatolik chiqadi. Pip is not recognized, ya'ni yo bizda Python o'rnatilmagan yoki bo'lmasa noto'g'ri o'rnatilgan. O'sha past degan narsa nima bu? Bu o'sha Windows operatsion tizimini o'zgaruvchisi. Bunda dasturlarni yo'li saqlanadi. Agar dasturlarni yo'li bo'lsa, o'shanda u shu yo'li orqali topib oladi, ishga tushiradi. Bo'lmasa topolmaydi. Va quyidagi mana shu xatolik yuzaga keladi. Xo'p, bizda Python o'rnatilgan o'rnatilmaganligini qayerdan bilamiz? Sistemaga kirib, dastur sozlamaga kirib, dasturlar bo'limidan mana qidirib topsak bo'ladi. Mana Python deb yozamiz, Python deb yozamiz va natijada Python launcher bu boshqa narsa. Biz aynan o'rnatmoqchi bo'lgan shu kompilyator bu joyda yo'q, o'rnatilmagan, ya'ni biz uni o'rnatishimiz kerak bo'ladi. O'rnatish uchun mana quyidagi python.org sahifasiga kirib turib, downloadsdan eng oxirgi versiyasini yuklab olsak bo'ladi. Mana yuklab olganmi? Mana shuni hozir o'rnataveramiz. Va albatta esdan chiqmasin, eng pastda mana haligi aytganim past degan joyga belgi qo'yib ketish kerak. Ana o'shanda Python dasturini yo'lini mana shu pastga qo'shib qo'yadi va shunda terminal orqali ko'radigan bo'ladi. Mana o'rnataveramiz. Mana o'rnatib bo'ldi. Mana endi tekshirib ko'rsak bo'ladi. Ya'ni biz quyidagi pip install Django ni tergan paytimizda mana shu xatolik chiqqan edi. Endi uni qayta teramiz. Va natijada mana o'rnatish boshladi. Chunki pipni endi ko'rdi. Biz Pythonni o'rnatib yubordik. Endi keyingi xatolikni ko'ramiz. Keyingi xatolik bu mana xuddi shu xatolikni oldini olish davomida yuzaga keladi. Setup fail. Ya'ni biz agarda mana bu joyda agar o'rnatilgan bo'lsa, ya'ni birinchi xatolik yuzaga kelganda aytdimki, ikkita holat yuzaga kelishi mumkin. Ikkita holat yuz berishi mumkin. Ya'ni birinchisi siz o'rnatgansiz, lekin pass degan joyni belgilamagansiz, ikkinchisi o'rnatmagansiz. O'rnatmagan holatda o'rnatdik, xatolikni oldini oldik. Endi o'rnatilgan bo'lsak nima bo'ladi? Unda mana bu modify qilib turib o'zgartirish mumkin bo'lardi, lekin bu yerda bu joyda ham xatolik yuz beradi. Mana hozir ko'ramiz. Mana add pass belgilab turib install now deb yozadigan bo'lsangiz, mana incorrect function bo'ldi. Ya'ni setup failed. Bu ya'ni modify qila olmadi. Ya'ni modify degani o'zgartirish.
o'chirib qaytadan yozmaslik uchun ana o'sha funksiyadan foydalansa bo'ladi. Lekin bu Windows'da ishlamadi. Balkim sizda ishlashi mumkindir. Bende şu Windows 10'da ishlamadi. Shuning uchun bu xatoni yuz kelsa o'chirib tashlash kerak. Uninstall qilib, tegi bilan o'chirib tashlab, keyin qayta o'rnatish kerak va o'sha test degan joyga belgi qo'yib ketish kerak bo'ladi. Demak, ikkinchi xatolik bilan tanish bo'ldik. Endi uchinchi xatolik. Django admin start project, ya'ni biz bilamiz, bu buyruq nimani bajaradi? Loyihani yaratib beradi. Django admindan foydalanishimiz uchun biz uni oldindan o'rnatib bo'lgan bo'lishimiz kerak. O'rnatmagan bo'lsangiz, mana shu xatolik yuzaga keladi. Mana hozir biz Django adminni tizimga o'rnatdik. Pip install deb tizimni ichiga o'rnatdik. Mana hozir qaytadan o'chirib tashlaymiz. Mana Django 3.2.8 versiyasini topdi. Mana endi o'chirib tashladi. O'chirib tashladi. Mana endi mana Django admin start project buyrug'ini teramiz. Va natijada xuddi shu xatoni yuzaga keladi. Django admin is not recognized, ya'ni Django adminni tanimayman deydi. Nimaga? Chunki biz hali o'rnatmadik. Django adminni o'rnatmadik. Boya o'rnatganimiz o'chirib tashladi. Shu xatolikni sizga ko'rsatish uchun. Agar o'rnatadigan bo'lsa, unda ishlab ketadi. Ya'ni pip install Django deb turib o'rnatishimiz kerak bo'ladi. Va bunda hisobga olish kerak bo'lgan bir joy bor. Agar siz loyihangizni virtual muhit orqali ishga tushiradigan bo'lsangiz, unda virtual muhit ichiga kirib olish kerak. Mana hozirgi holatda virtual muhit yoqilmagan. Agar shuni o'rnatadigan bo'lsam, globalni o'rnatib tizimga. Agar virtual muhitga o'rnatmoqchi bo'lsam, unda o'sha virtual muhitga kirishim kerak. Ya'ni pipm shell qilib biz virtual muhitga kirganmiz, ishlarda bo'lsa. Mana shu buyruq orqali kirib olib, undan keyin ana xuddi shu komandani terishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni pip install Django Django da terishimiz kerak bo'ladi. Pip install Django admin emas, pip install Django bo'ladi. Mana. Mana shu buyruq Django ni, Django frameworkini o'rnatib beradi. Hop, keyingi xatolik pipenv is not recognized deydi. Ya'ni bu holatda pipenv o'rnatilmagan bo'ladi. Shuni o'rnatish kerak bo'ladi. Menda hozir o'rnatilgan, ishlayapti. Lekin sizda agar xuddi shu xatolik yuzaga kelsa, ya'ni o'rnatilmagan bo'ladi, shuni o'rnatish kerak. Uni qanaqa o'rnatamiz? Uni mana pip install pipenv qilib shu buyruq bilan o'rnatib o'ramiz. Hop, keyingisi bo'ldi, hammasi o'rnat bo'ldik. Loyihani ishga tushirdik, loyiha bilan ishlayotgan paytda mana shu xatolik yuz berishi mumkin. New module name it deb turib, o'sha qaysi bitta modulni nomini yozadi. Yoki biron bir paketni nomini yozadi. O'sha nimani topolmasa, o'shani yozadi. Bu qachon yuz beradi? Mana hozir buni bitta misol ko'rib o'tamiz. Mana hozir men pipenv shell qilib virtual muhitga kirdim. Mana bizda virtual muhit borligini mana bu fayllardan bilsak bo'ladi. Mana hozir dars 1 ga kiraman va ishga tushiraman. Ishlayaptimi yo'q, oldin tekshirib ko'ramiz. Bo'ldi, ishlayapti. Endi shu xatolikni yuzaga kelishini hozir ko'rsatib o'taman. Mana buni kommentariya qilamiz. Mana boshida siz yozilgan paytingizda nima bo'ladi? Mana control panel bo'lsa, ya'ni maslahat oynasi ochiladi. Mana shuni enter bossam, o'zi avtomat mana import qoradi. Mana import qoradi. Agarda buni hozir ishga tushiradigan bo'lsam, mana birinchi saqlab olamiz. Saqlash esdan chiqmasin. Yoki bo'lmasa avtomat saqlasin degan bo'lsangiz, mana bitta autosave belgilab qo'ysangiz bo'ladi. Mana o'zi saqlab ketaveradi. Xo'p. Run server bo'lsa degan bo'lsak, mana hozir xatolikni ko'ramiz. Ya'ni xuddi shu xato yuzaga keldi. Ya'ni no module name deb turib, o'sha modulni nomi yoziladi. Va ya'ni orasida bunaqa frozen importly bootstrap degan yozuvlar ham chiqadi. Mana shu yozuvdan ko'rib qolsangiz, katta ehtimol bilan bilinglarki, bu o'sha xatolik. Modulni topolmayman deydi. Ya'ni dars 1.yangiliklar.views. Mana shuni dars 1 topolmayman deydi. Bu
bu joyda xatolik mana bu dars bir bo'ladi. Bu olib tashlash kerak. Bu loyihani nomi. Loyihani nomini olib tashlash kerak. Loyihani nomini olib tashlash kerak bo'ladi. Keyin o'zi umuman qanaqa import qilinadi? Eng tepasidan boshlanadi. Ya'ni bizda loyiha nomi dars bir bo'ladigan bo'lsa, eng tepasidan boshlanadi. Eng tepasida bizda mana uchta popka turibdi dars bir, login, yangiliklar. Bizi ko'rish funksiyasini import qilamiz. U yangiliklar ichida, views ichida joylashgan. Shuning uchun biz o'sha birinchisidan boshlaymiz, ya'ni yangiliklar, keyin modul nomi, views va undan keyin importda mana o'sha kerakli metodni yozamiz. Hozir mana ko'rish yozdi bizda, o'zgartirish degan metod ham o'shaning ichida. Virgul bilan o'zgartirish yozamiz yoki bo'lmasam yulduzchani yozsak, ikkalasini, ya'ni hammasini import qilib. Va natijada mana bizga mana ishga tushdi, mana xatolik ketdi. Va yana bitta narsani hisobga olinglar. O'zgartirish kiritgan paytingizda agarda sizlarda autosave bo'lmasa, o'zingizlar Ctrl S bosib o'zgartirish kiritishingiz kerak bo'ladi. Mana hozir men yozdim. Mana dumaloq oq bo'lib qoldi. Uni saqlash kerak bo'ladi. Agar saqlamasdan yana ko'rsanglar, xatolik yuz berib turgan paytda yana xatolik yuz beraveradi. Shuning uchun saqlash esdan chiqmasin. Ctrl S bosib mana saqlaydi, mana yo'q bo'lib qoladi. O'shandan bilsanglar bo'ladi, saqlandimi yo'qmi. Xo'p, bu xatolikni demak tushundik. Loyihani demak importda, import qilganda loyihani nomi bo'lmasligi kerak. Keyingi xatolik. Xo'p, Python and wasn't found. Bu xatolik sizlarga duch kelmasligi mumkin. Ba'zida duch kelish mumkin bo'lgan xatolik. Bu agarda sizlar mana shu popkani sinf ishigacha bo'lgan hammasini ko'chirib o'tdinglar, boshqa kompyuterga qo'ydinglar va ishga tushirdinglar. Ya'ni pipenv shell deb turib ishga tushirdinglar. O'sha paytda agarda u kompyuterdagi Python versiyasi sizniki Python versiyasi bilan to'g'ri kelmasa, mana shu xatolik yuz beradi. Buni oldini olish uchun nima qilamiz? Pip fayl, mana shu ikkita pip faylni o'chirib tashlaymiz. Ya'ni virtual mahitni o'chiradi va qaytadan o'sha pipenv shell qilib o'rnatishimiz kerak bo'ladi. Xo'p. Demak, bu darsimizni shu quyidagi mana shu ko'rib o'tgan xatoliklardan iborat. Keyingi darsda biz modellar bilan ishlash ko'ramiz, ya'ni aynan Django konsol yordamida modellardan foydalanib ma'lumotlar bazasiga ma'lumot kiritishni ko'rib o'tamiz. Rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling.